Mana shu yerda ekan. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Kelinglar. Menga qara. Uydan ilon chiqqanmi yo bu yerdan tilla topganmisan? Nega kelaverasan shu yerga? Ha, kelsa nima qilibdi? Kelsa dodasini uyiga kelyapti. Yada, buni ko'chada nima ishlar qilib yurganini bilasizmi? Xo'p, nima ish qilibdi? Mani obro'yimga to'g'ri kelmaydigan ishlar qilib yuribdi. Adajon, mana bu navarangiz ko'chada birovlarni mashinasini yuvib pul yig'ib yurganmish. Odamni sharmanda qilib. A, mehnatda nimasi yomon? Kelin, Necha qizovsiz, ada, pul kerak bo'lsa man o'zimga yetmaydimi? O'zi bunga pul nimaga kerak bo'lib qoldi? Ozroq pul ishlab topib, dodamga giyoh olib bermoqchi edim, ada. Yo'q. Mana do'stimdan qutisini olgan edim. Torpedo degan giyoh ekan. Do'stimni dodasi holsizlanganda shu giyohdan icharkan. Hamma kasalliklarga davo ekan. Hop, shu giyoh kerak ekan, menga yetsang olib beraman, bolam. Ada, dodam sizlarga har doim aytadilar-ku, bellari og'rishini, qon bosimlari oshishini, holsizlanishlarini, lekin sizlar hech ahamiyat bermaysizlar. Ishinglar ko'p sizlarni, ishinglar bilan bandsizlar-da endi. Ada, navarangiz aytgan torpedo giyohini olib keldim. Haqiqatda ko'p dardga shifo ekan. So'rab surishtirdim. Rahmat, o'g'lim. Shu kichkina navarangiz mani ko'zimni ochib qo'ydi. Sizga oldinroq e'tibor bermaganim uchun meni kechiring. Bejizga aytishmaydi-yu. Danagidan mag'zi shirin deb. Nevaram baraka topsin.